o'sha kuni futbol zo'r bo'ldi-ya. Mana Jamshid degan oyog'imga yomon tepdi-da. O'zimizni haqiqatda sen qo'pol o'ynaysiz, bor-ku. Yo'q, endi o'yinda bo'ladi-yu, men aytayapman. Sen akkuratniroq o'yna. Aytgancha eshitdinglarmi? Sayt o'rtog'imiz bor edi-yu, o'sha o'tgan kuni o'tib qolibdi. Qaysi aynan futbolga kelgan o'zimizdan san? O'sha Sayt. Voy, xullas, o'tgan kuni konsertga ketayotgan ekan, avariya bo'lib o'tib qolibdi. Alloh rahmatiga olsin. Yaxshi bola edi. Yaxshi bola. Alloh namoz vaqti bo'pti. Alloh namoz qilamiz. bolalar mana uchrashuvim bor, o'qib turinglar, men uyda o'qib qolaman, bittasi bilan uchrashuvim bor. Yo'q, uchrashuv namoz 5 minut bormasan, 5 minut vaqt oladi. Birga kiraylik hammamiz. Bittasi bilan eshitmaganmisiz siz jamoat bilan o'qilgan namoz, yolg'iz o'qilgan namozdan 27 marta ajr ko'proq-ku? Eshitganman, bugun uchrashuvim bor. Yuring, 5 minut vaqt oladi. Yuring 5 minut. Allah